Buxoro davlat texnika universiteti nomidan oziq-ovqat fanlari va pedagogika bo'yicha birinchi Ipak yo'li xalqaro ilmiy anjumanida ishtirok etayotganingiz uchun samimiy minnatdorchiligimni izhor etaman. Bugun butun dunyoda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash ustuvor vazifa sanaladi. Bunday jarayonda ilmiy jihatdan ishlarni to'g'ri tashkil qilish juda muhim ahamiyatga ega. Shu bois oliy ta'lim muassasalarida salohiyatli kadrlar sinfini shakllantirish, mazkur yo'nalishda tadqiqotchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor berib kelinyapti. Buxoroda oziq-ovqat fanlari va fudomika bo'yicha ilk marotaba o'tkazilgan Ipak yo'li xalqaro ilmiy-texnikaviy anjumani ham ayni maqsadlarga qaratildi. Buxoroda Erasmus loyihamizning final konferensiyasini o'tkazyapmiz. Ya'ni 3 yildan beri ketyapti O'zbekistonda va shunda biz oliy ta'limga qarashli 5 ta oliygoh, bu Urganch, Andijon, Toshkentning 2 ta oliygohi va Buxoro universitetlari ishtirok etyapti va bundan tashqari Ilg'or texnologiyalar markazi ishtirok etadi bu loyihada. Eng asosiy maqsad bu loyihada 2 ta hamkor yetakchi universitetlar ishtirok etadi yevropalik. Bu Daniyaning Kopengagen universiteti va Ispaniyaning Extremadura universitetining professorlari ishtirok etdi bu loyihada. Bu loyihaning asosiy maqsadi O'zbekistonda oziq-ovqatga yangi yondashuv, ya'ni fudomika yo'nalishini rivojlantirish. Bunda oziq-ovqat mahsulotlarining xavfsizligi, ishlab chiqarish texnologiyasida yangi uslublarni, yangi texnologiyalarni kiritish, ularni tekshirish bo'yicha yangi metodikalarni va ekspress metodlarni ishlab chiqish va albatta eng asosiy maqsadi bu bizani ilmiy salohiyatimizni yanada ko'tarish. O'qituvchilar uchun va olimlar uchun stajirovkalar tashkil etildi. Shunda o'sha Kopengagen universitetida va Extremadura universitetida 30 tadan oshiq olimlarimiz stajirovka o'tdi. 3 oydan ortiq stajirovkalar bo'lib o'tdi. Buxoro davlat texnika universiteti mezbonlik qilgan ilmiy amaliy forumda Erasmus dasturidan kelib chiqib, Yevropa ittifoqi tomonidan sohada erishilayotgan ishlanmalar tahliliga ham keng o'rin berildi. Anjumanda oziq-ovqat fanlari, fudomika, biotexnologiya va raqamli texnologiyalar yo'nalishidagi eng so'nggi yutuqlar, xalqaro tajriba almashuvi hamda zamonaviy ilmiy yondashuvlar muhokama qilindi. So it's been a really nice journey. Men deyarli 3 yil davomida ushbu xalqaro miqyosda oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha yangi loyiha ustida ishlayapman. Biz o'z ilmiy tadqiqotlarimizni 75 nafar talaba bilan boshlagan edik. Dunyoning turli davlatlaridan keladigan tadqiqotchilar uchun alohida markaz tashkil qildik. Ushbu markaz faoliyati davomida investitsiyamizga juda katta daromad keltirdi. Sir emas, oziq-ovqat sanoati sohasida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifati bugun dunyo olimlari oldida turgan muhim vazifalardan biri sanaladi. Ispaniyaning Madura universitetida ham bu yo'nalishda yaxshigina tajriba to'plangan. Oliygohimizda Amite alohida tadqiqot instituti ish olib boradi. Dunyoning ko'plab mamlakatlaridagi oziq-ovqat yetishtirish bo'yicha tajribalarni tahlil qildik. Bu bo'yicha ishlanmalar yaratdik. Bugun O'zbekiston tashabbusi bilan juda yaxshi loyihaga qo'l urildi. Birinchi anjuman bo'lishiga qaramay, ilmiy jihatdan juda samarali munozara olib boryapmiz. Biz hozir 3 yil davomida bajargan ishlarimiz natijalari va istiqboldagi rejalari haqida o'z qarashlarimiz bilan o'rtoqlashyapmiz. O'ylaymanki, markazimizning bundan keyingi ish faoliyatida bugungi professor va ilmiy tadqiqotchilar bilan hamkorlikda yanada yaxshiroq natijalarga erishamiz. I'm a professor at University of Copenhagen. Men Kopengagen universiteti professoriman. Bugun hamkorligimiz doirasida O'zbekistondagi ko'plab oliy o'quv yurtlari taqdimotlari va ishlab chiqarish korxonalari bilan olib borayotgan tadqiqotlarni sinchiklab kuzatdim. Aytishim kerak, juda yaxshi amaliyot yo'lga qo'yilgan. Talabalar bir vaqtning o'zida amaliy bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishdan tashqari, sanoat uchun muhim bo'lgan yo'nalishlarda izlanishlar olib boryapti. Bu birinchidan mutaxassisning tajribasini oshirsa, ikkinchidan korxona rivojida ham katta ahamiyat kasb etadi. Xorijda ham bunday tajriba mavjud, ammo bugungi tajribalarning ko'pini mukammallashtirsa, xalqaro maydonda ham istiqbolli loyihalarni amalga oshirish imkoni vujudga keladi. Biz asosan sifatli mahsulot yetishtirishni emas, uni saqlash va qayta ishlash, bozor talablariga moslashtirish bo'yicha hamkorlik qilishga kelishib oldik. Tadbirda O'zbekiston, Germaniya, Daniya, Ispaniya kabi mamlakatlarning nufuzli oliy ta'lim muassasalari, professor o'qituvchilari, tadqiqotchilar va mutaxassislar ishtirok etdi. Aytish lozim, sohada yetakchilar qatorida turuvchi oliygohlar vakillari yurtimizda bu yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlarga yuqori baho berdilar. So'nggi yillarda amaliyotga tatbiq qilingan qator ilmiy ishlarning natijadorligini yanada oshirish bo'yicha hamkorlik rejalari ishlab chiqildi.
Oziq-ovqat fanlari va Foodamix bo'yicha birinchi Ipak yo'li xalqaro ilmiy amaliy anjumani bo'lib o'tmoqda. Ushbu anjumanda oziq-ovqat fanlari va Foodamix yo'nalishida ilg'or tadqiqotlar, zamonaviy texnologiyalar hamda xalqaro tajriba almashinuvi bo'yicha fikr va mulohazalar bo'lmoqda. Oziq-ovqat xavfsizligi sohasi bugungi kunda dolzarb sohalardan biri hisoblanadi. Aynan shu sohada olib borilayotgan ilmiy tadqiqot ishlari va bu borada olib borilayotgan jahon va xalqaro miqyosdagi ilmiy tajriba ishlari bugungi kunda ilmiy amaliy anjumanning asosiy dolzarb vazifalaridan biri bo'lmoqda. Bu konferensiyamiz asosan 5 ta universitet O'zbekistondan va xalqaro Daniya, Ispaniya va boshqa universitet olimlari ishtirokida olib borilmoqda. Bu konferensiyaning maqsadi oziq-ovqat sohasidagi xavfsizlikni ta'minlash, ya'ni oziq-ovqat qo'shimchalari, oziq-ovqat mahsulotlaridagi kimyoviy jarayonlarni, tahlillarni dunyo tajribasi asosida tahlil qilish va ushbu mahsulotlarni, shu tajribalarni yosh olimlarga, doktorantlarga o'rgatishdan iborat. Bugun biz Xorazmdan Urganch davlat universitetidan qatnashyapmiz. Biz bilan birga 4 ta ishlab chiqarish korxonalari mahsulotlari bilan bu konferensiyada qatnashmoqda. Tadbirda bugungi kunda jahon hamjamiyati oldida turgan asosiy vazifalardan biri inson salomatligini asrash, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va barqaror rivojlanishga erishish. Bu o'z navbatida O'zbekiston 2030 strategiyasining asosiy maqsadi ekani ham alohida qayd etildi. Xususan, yashil iqtisodiyot va uning samaralari bo'yicha ustuvor yo'nalishlar muhokama qilindi. Bu loyiha 3 yildan beri amal qilib kelmoqda. Loyihaning asosiy maqsadida bizning universitetimizda amalga oshirilgan ishlardan 2024-yilda 5 nafar talabamiz Ispaniyaning Extremadura universitetida 2 haftalik ilmiy stajirovkani amalga oshirib keldi. Loyiha doirasida oktyabr-dekabr oylarida universitetimizning 2 professori 3 oylik Daniyaning top 100 talikka kiruvchi Kopengagen universitetida 3 oylik ilmiy stajirovkalarni amalga oshirib keldi. Bu loyihadan amalga oshiriladigan asosiy ishlar oziq-ovqat mahsulotlarining sifatini, ozuqaviligini oshirish, kelajakda yangi yo'nalishlarni ochib, oziq-ovqat sohasini rivojlantirib va oziq-ovqat sanoati uyushmasi bilan hamkorlikda talabalarning bilimlarini va ko'nikmalarini zamon talablariga javob beradigan texnologiyalar bilan uzviligini bog'lash va bilimlarini oshirishdan iborat. Bu loyiha doirasida yangi shartnomalar universitetimiz bilan birga ishlab chiqarishni, uzviligini bog'lab, dual ta'limlarni tashkil etib, kelajakda bu universitetlar bilan hamkorlikni rivojlantirib, yangi loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz. I'm basically teaching in a veterinary faculty. Men Ispaniyadagi Madura universitetida asosan veterinariya yo'nalishida ish olib boryapman. Bu ham oziq-ovqat xavfsizligida juda katta o'rinni egallovchi yo'nalish sanaladi. Bugungi seminarda chorvachilik mahsulotlari hajmini oshirish bo'yicha o'z ma'ruzalarim bilan ishtirok etyapman. Bir necha sut va go'sht mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonalar faoliyati bilan tanishdim. Oliy ta'lim va korxona o'rtasida yo'lga qo'yilgan zanjir ko'p jihatdan soha taraqqiyotiga xizmat qiladi. Men bugun aynan shunday korxonalar safi yurtingizda ko'payib borayotgani va u yaxshigina natija berayotganiga guvoh bo'ldim. O'ylaymanki, bugungi forumda ishlab chiqariladigan ilmiy risolalar kelgusida bu zavod va fabrikalarning ilmiy asosda barqaror ishlashiga xizmat qiladi. Aytish lozim, bugungi kunda buxorolik olimlar tomonidan viloyatdagi 3500 ga yaqin korxonalar faoliyati tahlil qilinib, oziq-ovqat ishlab chiqarish va uning sifatini xalqaro talablarga moslash bo'yicha ko'plab izlanishlar olib borilmoqda. Anjuman doirasida O'zbekiston ishlab chiqarish korxonalari mahsulotlaridan iborat ko'rgazmada ayni hamkorlik samarasi namoyish etildi. Kompass loyihasi bo'yicha katta konferensiyaga, ya'ni Buxoro shahrida bo'layotgan katta konferensiyaga Xorazm viloyatidan tashrif buyurdik. Tilodamor xususiy korxonasidan. Hozirda bizda 50 turdan ortiq sut mahsulotlari mavjud. Asosimiz bizning sir mahsulotlari hisoblanadi. Biz mana shu mahsulotlarimiz bilan hozir shu konferensiyaga qatnashyapmiz. Hozirda shu kerakli loyihalar ustida ish olib boryapmiz. Endi kelajakda 50 tonnagacha sutni qayta ishlayotgan bo'lsak, buni 100 tonnagacha oshirish niyatimiz bor. Oziq-ovqat sanoati yo'nalishida faoliyat yuritayotgan mahalliy korxonalar o'zlarining innovatsion mahsulotlari, texnologik ishlanmalari hamda yangi ishlab chiqarish yechimlarini namoyish qilishi o'z navbatida tajribalarni yanada boyitish imkonini ham berdi. Sut va sut mahsulotlarini qayta ishlash korxonasi tomonidan bugun ko'rgazmaga tashrif buyurganmiz. Bizda 40 dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqariladi. Respublikamizning demak barcha viloyatlariga bu mahsulotlarimiz yetkazib berilyapti. Korxonamiz demak Italiyaning Latico brendi ostidagi demak oxirgi zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan.
bugungi kunda demak sut va sut mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha respublikamizda eng ilg'or korxonalardan biri hisoblanadi. Bir kundagi sutni qayta ishlash hajmi 60 tonna. Demak, biz bu mahsulotlarni o'zimizni xo'jaligimizdagi demak chorvachilik kompleksida yetkazib berilgan sut mahsulotlarini qayta ishlaymiz. Bugungi grant e-campus loyihasi doirasida demak o'zaro ilmiy maslahatlashuvlar va bu yo'nalishda olib borilayotgan zamonaviy demak texnologiyalarni ishlab chiqarishimizda qo'llash bo'yicha demak xorijdan kelgan hamkorlar bilan maslahatlashib kelajakda korxonamizni bundanda yuqori sifatli mahsulotlar ishlab chiqishga erishiladi. Bugungi kunda demak Latiko korxonasi bilan hamkorlikda Buxoro davlat texnika universiteti talabalari o'rtasida dual ta'lim yo'lga qo'yilgan. Talabalar borib ta'limdagi olgan nazariy bilimlarini amaliyotda bevosita shu korxonada amalga oshirib kelishyapti. Ular bevosita ishlab chiqarish jarayonlari bilan tanishib, u yerdagi zamonaviy texnologiyalar bilan bevosita ishlash va shu mahsulotlarni ishlab chiqarish jarayoni bilan bevosita ishlash ko'nikmasiga ega bo'lyapti. Ushbu chora-tadbirlar korxonamizning kelgusidagi iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlariga o'z hissasini qo'shadi. Loyihaning yana bir ahamiyati ishtirokchilar kichik guruhlar shaklida muhokamalar olib borib, ishlab chiqarish jarayonlarida uchrayotgan muammolarni tahlil qildilar va ularga ilmiy asoslangan yechimlar topish bo'yicha takliflar ishlab chiqildi. Biz asosan meva sabzavot yetishtirish yo'nalishida o'z ma'ruzalarimiz bilan ishtirok etyapmiz. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish uchun iqlim, turli zararkunandalarning ta'sirini kamaytirish, toza, sifatli mahsulot yetishtirish bo'yicha bizning oliygohimizda ham qator izlanishlar olib borilyapti. Kun sayin agrar tarmoqqa ta'siri kuchayib borayotgan tashqi omillar xavfini kamaytirish bo'yicha mintaqa olimlari bilan hamkorlik olib borishimiz kelgusida barcha uchun birdek foydali bo'ladi deb o'ylayman. Birinchi marotaba o'tayotgan bo'lishiga qaramay, men bu anjuman ishini juda yuqori baholayman. Bizning takliflarimiz bo'yicha doimiy o'tkazilishi va qamroviy kengayishi maqsad qilingan bu forumda kelgusi taraqqiyot yo'lini belgilovchi ko'plab yangiliklarga qo'l urilishiga ishonaman. Bunday xalqaro miqyosdagi ilmiy-texnikaviy anjumanlar ilm-fan, ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasini mustahkamlash, yosh olimlar uchun yangi imkoniyatlar yaratish hamda O'zbekistonning oziq-ovqat xavfsizligi tizimini takomillashtirishda muhim o'rin tutadi. Ushbu tashabbus mamlakat olimlari uchun xalqaro hamkorlikni kengaytirish, innovatsion yechimlarni ishlab chiqish va barqaror oziq-ovqat tizimini shakllantirish yo'lida yana bir muhim qadam bo'ldi. Buxoro davlat texnika universiteti nomidan oziq-ovqat fanlari va pedagogika bo'yicha birinchi Ipak yo'li xalqaro ilmiy anjumanida ishtirok etayotganingiz uchun samimiy minnatdorchiligimni izhor etaman.